Hammaga salom. Sizlar bilan Lazy Blogger. Ba'zi odamlar juda ajoyib narsalar qilishni juda yaxshi ko'radi. Ularga jamoat nima deyishni va nima deb o'ylashini umuman qizig'i yo'q. Bugungi videoda biz aynan shunaqa qahramonlarni qilgan ishlarini ko'rsatamiz. Ajoyib bu g'aroyib inson qo'llari bilan yaratilgan qurilishlar. Bu g'oyalar yon atrofdagilarga g'alati tuyulishi mumkin, lekin siz qarang, qanday ajoyib va go'zal narsalar yaratiladi. Olg'a. Keyloko shahri. Odam bir o'zi katta shahar qura oladimi? Ha, qura oladi. Agar u odam Ed Keyloko bo'lsa. Arizonada joylashgan kichik shaharcha. Ko'rinishidan ruhlar shahriga o'xshashib ketadi. Bu yerda cherkov, bank va qabristonlar bor. Boshqa kichik shaharlarga qaramaganda bu shaharcha hali ham tirik. Ed Keyloko o'z shaharchasini 60-yillarda qurishni boshlagan edi va bu shaharni hech kimning yordamisiz bir o'zi barpo etgan, maxsus texnikasiz. Ed Keylokoda faqatgina eski pikap mashinasi bor edi. Nima keragi bor shaharcha qurib? Bunaqa savollar ham bor. Aslida u odam bu dunyoda o'z o'rnini topa mastan shahar qurish qaroriga kelgan. U o'zini shahrini qurdi. Haqiqiy Amerika orzusi 40 yil davomida shaharchasini qo'llab-quvvatlaydi. Keyloko shaharchasida nafaqat odamlar yashaydi. Bu yerga turistlar ham tashrif buyuradi. Axir bu maxsus joy odamlarning boricha qabul qiladi. Hovlining orqa tarafidagi observatoriya. Jonathan ikkita hayot bilan yashamoqda. Bu odamni super qahramon desang ham to'g'ri bo'ladi. Jonathan bu yerda programma yaratish va ta'minlash bilan shug'ullanadi. Ammo quyosh botgandan so'ng musaffo osmonga tom ochiladi. Hamma ish Jonathanda. U astronom. O'z proyekti orqali observatoriya ochdi. Ichiga esa 12 dyumlik teleskop joylashgan galaktika va yulduzlarni rasmga olish uchun. Boshida Jonathan o'zini noqulay his qilayotgan edi. Shuning uchun u o'ziga observatoriya qurdi. Jonathanning turmush o'rtog'i esa uning qiziqishlarini deb o'z uy ishlarini tashlagisi kelmasdi. Bu kishi observatoriyani ko'p qismini o'zi qurib bitkazgan. Ba'zida o'rtoqlari va farzandlari yordam berishgan edi. Observatoriyaning eng murakkab ishi bu gumbaz edi. Ko'pincha anjomlar gumbaz qurilishiga mos kelmas edi, lekin u hamma muammolarga yechim topa oldi. Jonathan observatoriyada uzoq muddat vaqt o'tkaza oladi. Yulduzlar va kosmik mo'jizalarni tomosha qilib, ba'zida 1-2 haftaga yo'q bo'lib ketadi. Lekin nima bo'lishidan qat'iy nazar o'z ishini tashlamaydi. Yong'in minorasidagi uy. Ko'p odamlar yoshlikda daraxtga uy qurar edi. Lekin bu uy daraxtda, lekin daraxtsiz. Ha, bu albatta ajoyib. Bu mo'jizani Dabin Topkins va Alan Cole yaratgan. Bir kuni ular yong'in minorasi haqida bilib olishdi. Oldin u minora bilan yong'in chiqqan joyni osongina topish uchun foydalanishar edi. Hozir esa bu minoralar o'rnini sputniklar egallab olgan. Lekin minoralar hozirgacha bor. Dabin Topkins va Alan Cole bu yerlarni arendaga olib va so'ngra sotib olishgan. Bu ajoyib baland zaminni qurishga 1,5 yil ketgan. Boshida o'rtoqlari zerikarli hayotni tasavvur qilgan edi. Lekin vaqt o'tgan sari ular bu uyda o'zini baxtli va hayot ritmiga kirishganini his qilishdi. Uy ichida faqatgina bir xona. Uning ichida yotoq, mehmonxona va oshxona bor. Undan tashqari tomga yo'lak bor. Va bu yerda juda go'zal va ona tabiatni aksi ko'rinadi. Minorani har bir tarafidan go'zal manzaralarni ko'rsangiz bo'ladi. Va bu yer juda tinch, ayniqsa shaharda yashab o'rganib qolgan odamga. Quyosh uyi. To'rt burchak uylar ko'rib hammamiz o'rganib qolganmiz. Yoki burchaklari o'tkir bo'lsa. Yekaterinburg tumanida joylashgan uy observatoriya gumbaziga juda o'xshaydi. Bu uyga qaraganingizda o'ylaysiz. Bu yerda ajoyib va ijodiy odamlar yashaydi. Aleksandr va Anna 2010-yilda shahardan 120 km tashqaridan yer sotib olishgan va so'ngra uy qurishgan. Aleksandr me'mor, Anna esa rassom dizayneri. Shuning uchun hamma yo'g'ini o'zlari qurishgan. Oddiygina gumbazga minora va kirish eshikchasi o'rnatilgan. Natijada uy boshqa gumbazlarga qaraganda noyob bo'lgan. Aleksandr va Anna uyini quyosh uyi deb atagan. Uyning ichkarisi tashqarisiga o'xshab qiziqarli. Gumbaz taxtadan, ekologik toza narsadan yasalgan. Mehmonxona devori taraf esa somondan qilingan. Bu loydan qilingan qurilish anjomi. Uni ichiga esa somon qo'shilgan. Mehmonxona o'rtasida uy o'chog'i joylashgan. Elektr energiyasi o'chsa ham, Anna o'chog'ida ovqat qilar ekan. Kelajakda bu oila hovli atrofida mini shaharcha va yosh bolalar o'yingohini qurmoqchi ekan. Omborxonadagi uy.
Albatta omborxonada yashash mumkinligini hech kim o'ylamagan. Ba'zida bolalar fantaziyasida omborxona uy bo'lgan. Qolganlar uchun bu oddiy temir banka. Hech kim temir bankada yashashni xohlamaydi. Lekin Jon bilan Nina omborxonani haqiqiy go'zal uyga aylantirishdi. Ularga shu uyni qurish uchun 18 oydan ortiq vaqt ketdi. Ha, albatta, bu uzoq muddat. Oddiy xonalar va ko'p joy albatta yo'q, lekin bunga qaramay temir bankani uy qilsa bo'lar ekan. Albatta, mebel va boshqa uy buyumlarini qo'yish qiyin edi. Ko'pincha mebel 90 gradus burchaklikda qo'yiladi. Shuning uchun omborxonaga bu noqulay edi. Ozroq kuch sarflash kerak edi. Lekin hamma qilingan narsa bunga arziydi. Birinchi qavatda yumshoq divan, oshxona va hammom joylashgan ekan. Ikkinchi qavatda esa yotoqxona joylashgan. Eski maktab avtobusi. Oddiy maktab avtobusiga qaraganingizda o'ylaysiz. Qanaqa uy chiqishi mumkin? Oddiy uy emas. Balkim chiroyli hovli bilan uy. Charlie Keren haqiqatan avtobus ichida yashar ekan. Undan tashqari Charlie avtobuslarni haqiqiy orzulik uyga aylantira olar ekan. 2014-yili Charlie o'zini birinchi avtobusli uyini qurgan. O'sha payt u yakka proyekt bo'lgan. Charlie esa o'zi uchun proyekt tuzgan. Kamiga Charlie boshqa odamlarga ham avtobusdan uy qurar ekan. Jazosi bir og'iz qo'ng'iroq qilib hamma yog'ini kelishib olish. Ha, albatta avtobusli uyda narxi baland, lekin uyingiz juda ham o'zingizga qulay bo'ladi. Uy sharoitiga qaramaganda Charlie avtobuslari harakatlana oladi. Tasavvur qiling, ko'chada turibsiz, oldingizga uy kelyapti. Ha, albatta bu ajoyib. Vino podvali. Agar sizni qo'shningiz hovlisida yer qazib va 6 metrlik konteyner ko'msa, ha, albatta aytasiz kallasi joydamasligini. U odam chuqur kavlab, 6 metrlik konteynerni chuqurga o'rnatib va beton bilan quyvoradi. Yo'q, bu hammasi qiyomatga tayyorgarlik emas. Konteyner esa o'zga sayyoralikdan berkinish uchun moslanmagan. Natija: 100-200 yil turadigan vino podvali yaraldi. Prinsipial jihatdan u yerda nafaqat vino, balki qadim zamondan qolgan qimmatbaho buyumlar saqlasa bo'lar ekan. Tuxum shaklidagi uy. Bu uyni qurishni nima keragi bor deb o'ylayotgandirsiz. Steven Turner rassomdan chiqqan fikr. Tuxumli uy Buyuk Britaniya Bolya soyini oldida joylashgan. Rassom tan oldi bu fikrga. Unga oq qushlar va har xil parrandalar ilhom berganini. Turner tuxumli uy proyektini bir yil mobaynida tuzgan. Yovvoyi hayot bilan va yomg'ir yo'nalishi bilan yaxshilab tanishib olish uchun Turner hamma yog'ini yaxshilab o'ylagan. Haqiqiy, ijodiy odamga o'xshab hayotni o'zaro bog'liqliklarini bilish uchun qurgan. U uy ichida elektr energiyasi va tabiiy gaz yo'q, lekin stol, yotoqxona va oshxonalar bor. Uyning yonbosh tarafida quyosh batareyalari joylashgan. Bu orqali Turner telefon, kamera va noutbuklarga zaryad o'tkazadi. Agar video yoqqan bo'lsa, videoga like qo'yib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Sizlar bilan Lazy Blogger.